Yavuz Bahodir o'g'li. Xorazm. Turkchadan Bobohon Muhammad Sharif tarjimasi. 5-chi qism. Temur Malik Sultan Aluddin Muhammad huzuridan chiqib, uyiga qanday yetib borganini bilmadi ham. O'zini to'shakka otdi. Miyasida turli tuman o'y-fikrlar g'ujg'on o'ynaydi. Sultan Muhammad qanday qilib Qipchoq xonlari qo'lidagi qo'g'irchoqqa aylanganiga lolu hayron edi. Ol keldi deganda sichqonning ini 1000 tanga bo'lgan bu kishilar qanday qilib sultonga bunchalik ta'sir o'tkazishga muvaffaq bo'ldilar? Sultonning validasi Turkon xotinning kuchli ta'siri bo'lganiga shak yo'q. Jaloliddinni tushirib ona suti og'zidan ketmagan bolakayni valiyaht qildirishga erishgan bu xotin kelajakda yana qanday hunarlar ko'rsatar ekan? Shu payt eshik ochilib, xayoli bo'lindi. Ostonada ikki kishi turardi. Nima gap, tog'ay? Tog'ay Temur Malikning sodiq xizmatkori. U yonidagi odamga ishora qilib dedi. Siz bilan ko'rishmoq istayapti, xo'jayin. Temur Malik mehmonga sinovchan boqdi. Kiyimi aftoda hol, charchoqdan yiqilay-yiqilay deb turibdi. Kimsan? Ismim Hasan, Samarqandlikman. Xat savodim bor. Qani, kel bu yoqqa. Mehmon kirdi. Soqolini silab, peshonasidagi reza-reza terlarni artdi. Samarqandda yomon ishlar bo'lmoqda, Temur Malik. Meni qayerdan taniysan? Samarqandda sizni bilmaydigan odam yo'q. Yuzingizni ko'rib xushomad uchun aytayotganim yo'q. Aytmoqchi bo'lgan gapim shuki, Samarqand valisi Usmonxon isyon ko'tardi. Temur Malik qaddini rostladi. Quloqlarga ishonmadi. Nima deyayotganingni bilasanmi o'zi? Usmonxon Xorazm shohning kuyovi-ku. Isyon ko'tarishi mumkin emas. Isyon ko'tardi. Gapning postkallasi shu. Rayyat mol-mulkini taladi. Qoraxoniylarni atrofiga to'plab, shaharga dahshat solyapti. Shahar ahli omonlik tilayotir. Tez borib Samarqandni qutqaring. Xo'sh, nega mol-mulkingizni tortib oldi? Uning aytishicha, Sultan Muhammadning idora usuli boylarni yanada boyitishdan boshqa ishga yaramadi. Kambag'allarni tojirlar taladi, hunarmandlar ezdi. Katta zamindorlar yersiz yo'qsillarni qulga aylantirdi. Rayyat oldin uni qo'llab-quvvatladi. Natijada u kuchaydi. Endi rayyatning ko'zi ochildi, ammo kech bo'ldi. Samarqand zulm dahshat girdobida qoldi. Go'daklar onalarning ko'zi oldida tiriklay gulxanga tashlandi. Homilador xotinlarning qornini yorishdi. Boy badavlat kishilar bo'yniga sirtmoq tushdi. Voy nomard. Olim ulamolarimiz qilayotgan ishlar islomiyatga zid ekanini aytib, uni adlu insofga da'vat ettilar. Usmonxon bo'lsa ularni qoziqqa o'tkazdi. Tarbiyasiz. Ko'rganlarimni aytdim, begim. Qolganlarni o'zingiz bilib olasiz. Qilichingizning ta'rifi Samarqandda mashhur. Ulamolarimiz shu bois meni sizning huzuringizga yuborishdi. 10 kishi edik. Qolganlar qo'lga tushdi. Xullas, ahvol ana shunday. Temur Malik eshikka tikilib o'yga cho'mdi. Ancha o'yladi, keyin o'rnidan turdi. Devonaning ishini xudo o'nglabdi deydilar. Endi sultonni Qipchoq yurtiga qo'shin tortish fikridan qaytarish imkoni tug'ildi. Samarqandda fitna olovi qaynab turgan bir paytda sulton har holda Qipchoq yurtiga yo'l olmasa kerak. Navbatchi, deb qichqirdi u. So'ng kirib kelgan soqchiga mehmonni ko'rsatib dedi. Bu kishini olib bor, yaxshilab dam olsin. Bosh ustiga begim, men sulton huzuriga ketdim. U shunday dedi-yu, tashqariga chiqib saroyga yo'l oldi. Temur Malik qaytib kelgani to'g'risida xabar berishdi. Sultan Abu Tammomning tabriknomasini mutolaa qilmoqda edi. U sarkardaning qaytib kelganiga hayron bo'ldi. Kitobni yopib, tokchaga qo'ydi. "Kirsin, nima gap ekan?" dedi u. Temur Malik tashrif qoidalariga ham rioya etmay shoshib kirib keldi. Shahdam qadamlar bilan Sultan Muhammadga yaqin borib, qo'lini ko'ksiga qovushtirdi. "Va alaykum assalom, Temur Malik. To'g'risini aytsam, meni hayratga solding. Yaqindagina yonimdan chiqib ketganding. Qani, o'tir.
Ko'raylik-chi nima gap ekan. Temur Malik o'tirishga sabr eta olmadi. Hodisalar shiddatidan mening boshim ham aylanib ketyapti, sultonim. Afsuski, huzuringizga yomon xabar keltirdim. Sultonning rangi xiyol oqardi. Dudoqlari titradi. Xo'sh, ne ekan bu yomon xabar? Jaloliddinmi yo? Temur Malik yuzini burishtirdi. O'g'lingiz haqida yomon fikrga bormang, sultonim. Sulton otasiga qarshi bosh ko'tarish uning xayoliga ham kelmaydi. Jaloliddinning butun fikri zikri sizga sodiq askar bo'lmoqdir. Men boshqa masalada keldim. Shuni aytmaysanmi bo'lmasa? Ijozat bersangiz so'zlay. So'zla. Samarqanddan bir odam keldi. Xorib charchagan, u kuyovingizning isyon ko'targanini aytdi. Sulton shiddat bilan uchib turdi. Yolg'on gap. Kuyovimiz Usmonxon hech qachon bizga qarshi bosh ko'tarmaydi. Hech qachon. Men ham shu fikrda edim, sultonim. Unda nega meni bezovta etding? Sultonimizni xabardor etishni lozim topgan edik. Xato qilgan bo'lsak, avf eting. So'ng yengil ta'zim qilib dedi. Ruxsat bersangiz, men boray. Sulton Muhammad qo'l ishorasi bilan Temur Malikni to'xtatdi. Qayoqqa? O'rtaga bir gap otib chiqib ketaverasanmi? Muroding boshimni g'avlatishmi yoki kiyovimning ustiga yurish qildirmoqmi? Endi Temur Malikning yuzi oqardi. Alamdan titrab dedi. Meni o'z otamdan ham yaxshi biladigan sultonimiz haqiqatdan ham shunday bir niyat bilan o'rtaga chiqishimga ishonadilarmi? Boshqa ne dey? Kiyovimga ayb qo'ymoqdasan axir. Ayblayotgan men emas, Samarqandlik bir qulingiz keltirdi bu xabarni. Olib kel uni huzurimga. Amringiz bosh ustiga. Ko'p yaxshi. Ildam bo'l. Temur Malik sultonga ta'zim bajo keltirib tashqariga chiqdi. Xorazm shoh yolg'iz qoldi. Kiyovi bunday nojo'ya ish qilishga jur'at eta olmasligiga, o'zini ishontirishga har qand urinmasin, uddalay olmadi. Boshimga nelar yog'ilmoqda o'zi, deya mang'illadi u. Bir yonda Qora Xitoy, bir yonda Qipchoqlar, boshqa tomonda Chingizxon degan pakana otliqlarning xoqoni, yana bir tomonda Xalifa Nosir. Bular yetmaganda endi kuyovim Usmon ham chiqdimi? Jahl bilan oltin to'qmoqni olib, oltin laganga urdi. Ichkariga navbat chiqirib ta'zim qildi. Darhol Qipchoq xoni Nishoburni bu yerga chaqir. Navbatchi chiqqach, u yoq bu yog'ini tartibga keltirdi. Nishobur uni parishon bir ahvolda ko'rishini istamas edi. Nishobur kirgach, unga joy ko'rsatdi. Kel Qipchoq xoni, hozir aytadigan gaplarimga hayron bo'lma. Kiyovimiz Usmonxon isyon ko'tardi deyishyapti. Nishobur ko'rsatilgan yerga o'tmasdan hayratdan dong qotdi. Ikkilanib so'radi. Chindanmi sultonim? Chin deyishmoqda. Xabar keltirgan odamni hali ko'rganim yo'q. Temur Malikni uni olib kelishga jo'natdim. Nishobur kinoyali iljaydi. Muhim bir narsani kashf etganday ko'zlari chaqnadi. Kursiga o'tirgach dedi. O'yin qilishmoqchi, sultonim. Kim o'yin qilmoqchi? Har holda Temur Malik. Keyingi vaqtlarda dimog'i ko'tarilib ketdi. Soliqchi ma'murlarni do'pposlaydi, davlat arkoni va bizni og'izga olib bo'lmaydigan so'zlar bilan haqorat qiladi. Siz bulardan xabardor bo'lsangiz-da, negadir uni hamon o'z himoyangizda tutasiz. Temur Malik katta sarkarda. Bo'lsa bordir, ammo sarkardaning sultonni haqorat etishga haqqi yo'q. Temur Malik to'g'ri gapni ochiq aytishi bilan nom chiqargan. To'g'ri so'zning ham chegarasi bordi. Bu haqoratga aylanmasligi kerak. U bizga yaxshilikdan boshqa narsani ravo ko'rmaydi. Nishobur sultonga qarab tirjaydi. Qalbingiz pokiza bo'lgani uchun tevaragingizda bo'layotgan o'yinlarni ko'rmayapsiz, sultonim. Temur Malik ko'pdan beri o'g'lingiz Jaloliddin bilan til biriktirib, fitna tayyorlamoqda. Ular Qipchoq yurtiga qo'shin tortmasligingiz uchun qo'lidan kelganini qilishmoqda. Jaloliddin ham, Temur Malik ham shu fikrda. Bizga adovatlari bor. Bizni yaxshi ko'rishingiz ularga hech maqbul emas. Qipchoq xotiningizdan tug'ilgan kichik o'g'lingiz Qutbiddin O'zlak shohni valiyaht deb e'lon etganingizga ular hanuz rozi emaslar. Davlat idorasini o'z qo'llariga olish uchun ular siz orqali ish ko'rishni eng qulay yo'l deb bilmoqdalar. Shu onda eshik ochilib, Temur Malik kirib keldi. Oyoqlari kerilgan, qo'llari musht bo'lib tugilgan. "Yolg'on bu!" deb hayqirdi u. Nishoburning tomirlaridagi qon muzlab qolganday bo'ldi. "Lom mim!" demadi.
Temur Malikning qo'li qilich tomon ketdi. Sulton Muhammad vaziyat keskinlashganini anglab, qo'lini ko'tardi. Jim bo'ling. Mening huzurimda aytishga qandoq haddingiz sig'di? Har ikkovingizni ham jallod qo'liga topshirishga majbur etmang meni. Temur Malik to'xtadi. Sulton huzuriga qilichi bilan kirishga ruxsat berilgan sanoqli sarkardalardan biri ekanligi esiga tushdi. Bu ishonchni suiiste'mol qilmasligi lozim. Qo'llarini ko'ksiga qovushtirib, ta'zim qildi. Assalomu alaykum ulug' sultonimiz. Va alaykum assalom ulug' sarkardamiz. U kishini olib keldingmi? Shu yerda. Sulton ishorat berdi. Hasan ichkariga kirdi. Ustidagi yangi kiyimlari unchalik qovushmay, apil-tapil hozirlanganligi bilinib turar edi. U podshohning etagini o'pdi. Haqqingizga duo qilmoqdamiz, sultonim. Isming nima? Ismim Hasan, Samarqandlikman. Kiyovimiz Usmonxon isyon ko'targanmish. Shu gap rostmi? Rost, sultonim, rost. Temur Malik eshikni yopib, bir chetga borib turdi va suhbatga quloq tutdi. Sulton savol ustiga savol berib, xabarning to'g'ri-noto'g'riligini bilib olishga harakat qildi. Qipchoq xonining rangi tobora bo'zardi. U Samarqanddagi isyon xabari rost chiqqan taqdirda sulton o'sha yoqqa qo'shin tortishini, Qipchoq yurti Qoraxtoylar qo'lida abadiy qolib ketishini o'ylar edi. Sulton Aloviddin Muhammad kerak narsalarni so'rab bilib olgach, shunday dedi. Zig'ircha yolg'on gapirgan bo'lsang, kallang ketdi deb hisoblayver. Ont ichamanki, aytganlarimning barchasi rost. Sulton o'z-o'ziga dedi. Nega isyon ko'tarishganini tushunsa bo'lar, ammo uning barchani teng qilaman degan iddaosiga tushunmadim. Axir, Allohning o'zi insonlarni teng yaratmagan-ku. Temur Malikka o'girildi. Ketishingiz mumkin, Temur Malik. Choparni ham olib ket. Bugun ikkita yomon xabar oldik. Ishqilib, oxiri bahayr bo'lsin. Temur Malik Qipchoq xoniga yerga kirgizborgudek bir nazar tashladi da Hasanga bosh irg'adi. Ular sultonga baravar ta'zim berib tashqariga chiqdilar. Temur Malik yo'lda so'zlandi. Sulton ikkita yomon xabar olganini so'zladi. Menga bo'lsa uchta yomon xabar keldi. Eng yomoni Jaloliddinning valiahlikdan tushirilishi. Ular otlarga minishdi-yu, Temur Malikning uyiga qarab yo'l olishdi. 5-qism tugadi.